Beramizda, lekin beradi. Beradilar? Beradi. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa 6150 dollarga qo'yib yuboramiz inshaalloh. 6 oygacha generalniy yoki bo'lmasam оформить qilib olishaveradi, bo'ladimi? Bo'ladi, aka. Bo'ldi. 2015 yil, 300 ming yurgan dedingiz a? Salkam 300 ming yurgan. Salkam 300 ming yurgan. Gaz. Hop. Ikkita oldida крыло sida краска si bor, kapotda пятно si bor a kichkina. Ha. Shunaqa dedingiz, qolgan joyi краска si toza. Toza. Bo'ldi, to'rtta baloni yangi. Keling, yaqinroq keling. Ho'p, to'rtta balon yaxshi holatda ekan. Mana bitta bagaj qo'yilgan ekan a? Shuni hisobiga saranda bo'lgan. Bagaj qo'yilgan. Monitor, mejgarlari bormi? Bor, hamma narsasi bor. Konditsioner bor? Bor, konditsioneri ham. Hop, balon holatlari yaxshi, ichlari. Oldi сиденья lari ham isiydi, ikkalasi ham. Ha, bo'ldi, aka, yaxshi. Bu Yevropaga chiqqan ekanda, bu eksportga. Ikkinchi pozitsiya. Oldilari электронный, orqasi мясорубка ekan. To'g'ri. Shunaqa. 6150 dollarga xudo xohlasa yengil baraka qildik. 2015, 300 mingga yetar yetmas ekan пробег i, shunaqami? Shunaqa, aka. Motorda problemasi yo'qmi, aka? Hamma joylari yaxshi, gazlari Коробка, ham. Ходовой lari. Zo'r. Kelgan odam biz ham bunaqada, aka, minib ko'radi, yoqsa oladida. Shuning uchun To'g'ri. to'g'risini aytaylik, uzoqdagi insonlarni ovora qilib qo'ymaymizda. Коробка ni Yaxshi ham, deganingiz. Motorni ham moyni almashtirib qo'ydim. Almashtirib qo'ydingiz. Ha. Bo'ldi, aka, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Mana shu joyda ekan a пятно si? Ha. Mana shu ko'rinib turibdi o'zi, mana shu joyda ekan, ishlariga o'tmagan ekan. Suvlari ham butun. Butun. Bo'ldi, bosamiz 6150 dollarga, 2015 mexanika.